أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عز o'quvchilar, xush kelibsizlar. Bugun biz Mabdaul Qiroat kitobini ikkinchi qismidan darsimizni boshlaymiz va bu kitob haqida birinchi darsimizda qisqacha tanishtirib o'tganmiz. Lekin subhanalloh ba'zi bir narsalar ya'ni bizni hayolimizdan ko'tarilibdi. Bu kitobni nima uchun Mabdaul Qiroa, ya'ni Mabdaul Qiroat nima degani? Mabdaul Qiroa. Shuni aytib o'tmagan ekanmiz. Mabdaul Qiroat degani bada'a yabda'u, bad'unni mabda ya'ni ismi zamon ismi makon fe'lidan ismi zamon ismi makoni bo'ladi. Ya'ni bada'a yabda'u fe'lidan ismi zamon ism makoni nima bo'ladi? Mabda'un bo'ladi. Ya'ni mabda qanday yoziladi? Mabda. Mabda'u al qiraati. Qiraati. Mabda'ul qiraati, ya'ni o'qishni boshlanish joyi mana bu yerdan degani. Mabda'u al-qiraati, ya'ni o'qishni boshlanish joyi mana bu yerdan, ya'ni o'qishni boshlanish joyi degan ma'nosi bor. Va avval tanishtirganimizdek, bu nima? Bu San'atulloh Bekpo'lat rahimahullohning kitoblari bo'ladi. Va masalan bu ya'ni qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa har bir o'quvchiga inshaalloh mana bu yerda batafsil ma'lumot berilgan o'zbek tilida. Ya'ni agar xohish bo'lsa o'qishlaring mumkin. Ya'ni lekin biz nima to'g'ridan to'g'ri darsga kiramiz va bu kitob, ya'ni biz avval aytganimizdek, bu kitobni o'qish uchun nima kerak? Bu kitobni o'qish uchun nima kerak? Avvalambor bu kitobni o'qish uchun arab harflarini tanishlik kerak va ya'ni odam masalan tolibi ilm Qur'on o'qish darajasida saviyasi bo'lishi kerak. Ya'ni Qur'onni o'qib oladigan darajada saviyasi bo'lishi kerak. Lekin boshqa ilmlar bor, masalan sarf bor, nahv bor, yo balog'at ilmlari bor. Bu kerakmi bu kitobni o'qish uchun desa, yo'q, keragi yo'q. Chunki bu kitob yana aslida boshlang'ich arab tili lug'ati bilan tanishish uchunginadir. Ya'ni lug'atlarni yodlash uchun, mana mufradat kalimalarni yodlash uchun juda ham yaxshi, tanishish uchun juda ham yaxshi. Lekin ya'ni sarf nahvni bilgan inson bu kitobni o'qisa, ya'ni qo'shimcha foydadan xoli bo'lmaydi. Shunday. Xo'p, birinchi darsimizni inshaalloh boshlaymiz. Har qalay ya'ni sarf nahvni biladigan talab ilm o'qisa ham yoki oddiy ya'ni arab tilini o'qishni o'rganishni xohlagan talab ilm misol o'qisa ham ikkalasi ham foyda olaveradi. Shunday. Xo'p, birinchi dars. Bismillahirrohmanirrohim deymiz. Birinchi darsni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Avval odatdagidek biz birinchi nima qilamiz? So'zlarning ma'nolari bilan, mufradatlari bilan tanishib chiqamiz. Xo'p. Ma'ani al-mufradat yoki ma'ani al-kalimati da birinchi kitobda. Bu yerda ma'ani al-mufradati degan, mufrad degani o'sha lug'at, ya'ni so'zni mufrad deyiladi. Xo'p, lug'atning ma'nolari umrun degani aslida mufrad degani so'z degani, mufrad degani bitta o'zi, ya'ni yagonani arab tilida mufrad deyiladi. Mufrad masalan tasniya desa, u ikkita degani. Ikkilik mufrad va tasniya, ya'ni mufrad degani o'sha yolg'iz so'zlarni ma'nolari. Ma'anil mufradat shunday. Umrun nima degani? Umr degani, o'zbek tilida ham umr deymiz va buni ko'plik siyg'asi nima bo'ladi? A'marun bo'ladi. Umrlar degan ma'nosi bor. Xo'p, sinnun nima degani? Bu ham yosh, ya'ni xuddi sana deydi-ku, sinnun ya'ni o'sha kirgan yoshini bildiradi. Kuttabun nima? Bu boshlang'ich maktab. Katatibu bu ko'plik siyg'asi. Endi ta'lam oldi. Ahamiyat bersak, bu yerda nima deyapti? Ta'lam oldi.
ta'lim oldi degani o'zbek tilida nima o'tgan zamon siyg'asida, ya'ni tushuntiryapti. Ta'allama. Ya'ni nima o'tgan zamonda ta'lim oldi. Endi ta'lim olmoq demoqchi bo'lsak nima bo'ladi? Ta'allumun bo'ladi. Ta'lim olmoq. Ya'ni ta'allama dedik o'tgan zamonda, ya'ni ta'lim oldi, yata'allamu ta'lim oladi kelasi zamonda. Ta'allam ya'ni kim buyruq beryapman men, nima deyapman? Ta'lim ol deyapman. Xo'p, tuhibbu ya'ni yaxshi ko'radi. Validun ota. Ya'ni mashg'ul bo'lmoq, mashg'ul bo'lmoq. Ishtig'olun ya'ni mashg'ul bo'lmoq degan ma'nosi bor. O'tgan zamonda aytmoqchi bo'lsak nima bo'ladi? Mashg'ul bo'ldi demoqchi bo'lsak ishtag'ala. Mashg'ul bo'ldi, yashtag'iru mashg'ul bo'ladi, ishtag'il ya'ni mashg'ul bo'l degan. Xo'p, do'kon, magazin, maxzanun. Do'kon, magazin ya'ni maxzanun va buni ko'plik siyg'asi qanday bo'ladi? Maxazinu. Lekin ya'ni bir shu arablar bilan bir suhbat bo'lganda maxzanun deganimda misol suhbat arasida ular maxzanni yana boshqa ma'noda ham tushunar ekan. Ya'ni maxzan degani go'yoki bir shunday kichkina xonacha bo'ladi va uni ichiga narsalarni solib qo'yadigan joy, ya'ni omborcha degan ma'nosi ham bor ekan. Ular do'konda dukkanun ham deyiladi. Deydilar, lekin bu fusha arab tili bo'lganligi uchun maxzanun yana to'g'riroq bo'ladi. Magazin, do'kon degan ma'nosi bor. Xo'p, turmoq, muksun. Muksun turmoq. Makasa o'tgan zamonda nima? Turdi. Yamkusu turadi. Umkus ya'ni tur deb nima qilyapti? Buyruq beryapti yani. Tul al-yawmi. Tulun degan nima degani? Uzun degani. Al-yawm buni avval ham o'rgangandik. Yawm degani kun degan. Tulul yawm yoki tulal yawm ikkalasi ham bir xil ma'noda, ya'ni kuni bo'yi degan ma'nosi bor. Xo'p, sotmoq. Sotmoq nima? Bay'un. Sotmoq bo'lsa bay'un bo'ladi. Sotdi bo'layotgan bo'lsa ba'a. Sotadi, yabi'u, sot, bi'. Va bu mana bu hozirgi aytgan narsalarimiz, misol tepada o'rgandik, ta'lim oldi, ta'lim oladi va ta'lim ol yoki mana mashg'ul edi, mashg'ul bo'ladi va mashg'ul bo'l va mashg'ul bo'lmoq. Bu so'zlarni o'tdik tepada. Xuddi mana shunday turmoq. Buni qanday farqlay olamiz, qanday tushunamiz desa, buni ilmi sarf ilmi deyiladi. Ya'ni o'sha so'zlarni har bir so'zni tuslanishini o'rgatadi. Misol o'tgan zamonda qanday bo'ladi, kelasi zamonda qanday bo'ladi va buyruq fe'li qanday bo'ladi, ism fa'il, ism maf'ul, bu narsalarda biz inshaalloh Alloh nasib qilsa sarf fanida o'rganamiz. Ya'ni hozircha shu ilm uchun, bilib qo'yishlik uchun bilib olgan yaxshi yani. Qimashun. Xo'p, qimashun gazlama. Aqmishatun gazlamalar, ya'ni gazlama material degan. Validatun ona. Validatun nima? Onalar degan. Bi idarati umuril bayti. Uy ishlarini idora qilish. Mana bi idarati degani uy idora qilmoq, umur degani ishlar, nima degani? Umur degani ishlar degani, al bayti uy degani. Ya'ni uy ishlarini idora qilmoq. Xo'p, lam yata'allam ba'du. Hanuz ya'ni hozirgacha o'rganmadi, ya'ni o'rganmadi, ya'ni o'tgan zamondan hozirgacha nima qilmadi? O'rganmadi. Xo'p. Xo'p, shay'un degani narsa degani, ashya degani narsalar degani. Qasd qildi deyapmiz. Qasd qilmoq demayapmiz. Qarang, qasd qildi yana qachon? O'tgan zamonda azama, qasd qildi. Qasd qiladi, ya'zimu. Qasd qil deb buyruq bersam, i'zim deyman. Va qasd qilmoq demoqchi bo'lsam nima deyman? Azmun, qasd qilmoq. Ya'ni yubordi, jo'natdi. Yubordi, jo'natdi ma'nosi arsala, ya'ni yubordi, jo'natdi. Yursilu yuboradi, jo'natadi. Arsil
yubor va jo'nat yani ma'nosida. Irsalun yubormoq, jo'natmoq. Xo'p, yozish nima deyiladi? Al-kitabatu. O'zi al-kitabatu deyilmaydi, lekin al-kitaba deb to'xtaladi. Lekin biz ya'ni boshlang'ich bo'lganligi uchun, ya'ni o'qishni to'g'ri o'rganishimiz uchun bu harakatlarni qo'yib borishimiz juda ham muhim. Endi bu arab tili jumlalarni birgalashib o'qib tarjima qilamiz inshaalloh. Xo'p, birinchi darsning oti nima ekan? Faridun, ya'ni Faridun. Ism turibdi, to'g'rimi? Farid, ya'ni bu kim? Bir shaxsning ismi, bir yosh bolaning ismi. Ya'ni aslida hada Farid, ya'ni bu Farid yoki hada hayatu Faridin yoki shu ma'noda. Xulosa mavzuimiz Farid haqida demoqchi. Xo'p, Faridun Farid umruhu, ya'ni uning umri 7 sanawatin, 7 yoshdir. Ya'ni Faridning umri 7 sanadir, ya'ni 7 yillikdir demoqchi. Ya'ni umruhu, ya'ni bu umruhu zamirlarda eslaringda bo'lsa, birinchi kitobimizda o'rgangan umruhu, ya'ni Faridga qaytadi. Umruhu 7 sanawatin, bu muzofun ilayh bo'ladi, lekin bu bizga hozir muhim emas, chunki bu nima nahv fan dars. Faridun umruhu, ya'ni bu jumlaning tarjimasi Faridning umri 7 sanadir, ya'ni 7 yoshdir. Bu bilan qilsak yaxshi. birinchi. Faridun umruhu 7 sanawatin. To'g'rimi? Va ukhtuhu, ya'ni ukhtuhu, mana bu huyam bu Faridga qaytyapti. Ahmad bilinglar. Ya'ni Faridning, ya'ni singlisi ning umri, ya'ni Faridun umruhu 7 sanawatin, Faridning umri 7 yoshdir. Va ukhtuhu, va uning singlisi, va ukhtuhu, ya'ni va o'zimizda o'zbekchadagidek va, ya'ni ukhtuhu, ya'ni uning singlisi, ya'ni nechi Aisha kim? Singlisi kim? Aisha umruha, ya'ni bu ha, qarang, erkak kishiga qaytganda hu bo'lib qaytdi, ayol kishiga qaytayotguncha ha bo'lib qaytyapti. Bitta alifi bor. Qani nima deyiladi? Faridun umruhu 7 sanawatin va ukhtuhu Aishatu umruha 9 sanawatin. Ya'ni singlisi emas ekan, 9 sanawatin deyapti, opasi ekan demak, to'g'rimi? Shunday. Faridning umri 7 yoshdir va opasining umri, uning Faridning opasining umri, Aishaning umri 9 sanawatin, ya'ni 9 yoshdir. Va hiya, ya'ni Aisha, ya'ni agar shu erkak kishiga qaytarganimizda qanday bo'lardi? Va huwa bo'lardi, to'g'rimi? Lekin bu ayol kishiga, Aishaga qaytganligi uchun va hiya deyilyapti. Tata'allamu fil kuttabi mundu sanatayn. U, ya'ni Aisha tata'allamu, ya'ni erkak kishida, mana hozir birinchini tarjima qilaylik, lekin erkak kishiga qanday aytilishini ham ko'rsataman inshaalloh. Va hiya tata'allamu fil kuttabi mundu sanatayn. Ya'ni Aisha, Faridning opasi, maktabda 2 yildan beri o'qiyapti. Alhamdulillah. Ya'ni shuni o'g'il bolaga aytmoqchi bo'lsak nima bo'lardi? O'g'il bolaga aytmoqchi bo'lsak, va huwa, mana va huwa yata'allamu. Ya Allah. Yata'allamu. Va huwa yata'allamu. Ko'ryapsizlarmi? Va huwa yata'allamu bu erkak o'g'il bolaga va qolganlari bir xil. Fil kuttabi mundu sanatayn. Ya'ni va huwa yata'al, agar o'g'il bolani aytmoqchi bo'lsak, va huwa yata'allamu fil kuttabi mundu sanatayn. Ya'ni u o'g'il bola maktabda 2 yildan beri o'qiyapti. Lekin mana bu va hiya Oyshaga qaytganligi uchun hiya kelyapti. Va mana bu ahdga ahamiyat beringlar. Bu fe'l ayol kishiga ishlatilayotganligi uchun va hiya tata'allamu bo'lib kelyapti. Erkak kishiga nima bo'ladi? Va huwa yata'allamu, ayol kishiga va hiya tata'allamu fil kuttabi mundu sanatayn. Ya'ni Oysha, Faridning opasi, maktabda 2 yildan beri o'qiyapti. Va amma akhu Faridin fa huwa asgharu minhu. Ammo, ya'ni lekin, ammo Faridning akhu Faridin degani Faridning ukasi.
o'zi aslida axun degani ham akaga, arablarda ham ukaga ham ishlatilaveradi. Lekin uni mana hozir qaranglar, jumlada kelyapti. Bi salasi sanawatin, ya'ni asgharu minhu. Ya'ni Faridning ukasi. Nima? Kichkina bo'lganligi uchun Faridning ukasi asgharu minhu, ya'ni asgharu minhu bi salasi sanawatin, 3 yilga nima kichkinaroqdir. Ammo Faridning ukasi Faridning ukasi birodari undan 3 yosh kichikdir. Yani walahu jaddatun kabiratun fil umri. Va Faridda bor, walahu yana bor, Faridda bor. Nima? Jaddatun bu nima degani? Bu degani jaddatun degani ona degani. Ya'ni yoki otasining oyisi yoki onasining oyisi. Ikkalasiga ham jaddatun deyilaveradi. Ya'ni bu o'zimizda o'zbek tilida ham lahjadan lahjaga farq qiladi, ya'ni. Shunday. Xo'p, walahu jaddatun kabiratun, ya'ni Faridda bor, jaddatun ya'ni yoshi katta, kabiratun juda ham katta, ya'ni jaddatun kabiratun fil umri, nimada? Yoshda, ya'ni yosh katta, Faridning yoshi katta onasi bor. Va hiya tuhibbu, ya'ni Faridning onasi tuhibbu Faridan, Faridni yaxshi ko'radi, mahabbatan shadidatan, qattiq yaxshi ko'rishlikda yaxshi ko'radi, juda ham yaxshi ko'radi degan ma'noda. Ya'ni Faridning onasi Faridni juda ham yaxshi ko'radi. Va huwa aydan yuhibbuha kaseeran, ya'ni Farid ham onasini, mana qaranglar aziz o'quvchilar, mana ha kelyapti. Yuhibbuha ya'ni jaddaga boryapti. Mana jaddaga boryapti. Va hu yuhibbuha, ya'ni Farid u onasini juda ham ko'p yaxshi ko'radi, juda ham ko'p yaxshi ko'radi. Va amma jiddan, ya'ni bu asrga tarjima qilgan jumlamizda juda ham so'zi yo'q. Ya'ni Farid ham, ya'ni onasini ko'p yaxshi ko'radi degan tarjima to'g'riroq bo'ladi. Amma validu Faridin fa huwa yashtaghilu bit-tijarati. Ammo degani validu otasi degani, Faridin, ya'ni validu Faridin Faridning otasi. Fa huwa yashtaghilu bit-tijarati, ya'ni u tijorat bilan shug'ullanadi. Walahu, ya'ni Faridning otasida walahu makhzanun kabirun, katta nima bor? Magazini bor. Makhzanun kabirun, Faridning otasida katta magazini bor. Fa huwa yamkuthu fihi tul al-yawmi yabi'u fihi al-aqmishata. Ya'ni fa huwa, ya'ni Faridning otasi yamkuthu fihi, u yerda turadi, o'sha ya'ni do'konda turadi. Qancha? Tul al-yawmi. Tul al-yawmi biz pastda o'rgandik. Kuni bo'yi turadi. Nima qiladi u yerda? Yabi'u fihi al-aqmishata, ya'ni u yerda material sotadi. Va amma walidatuhu fa hiya tashtaghilu, va amma walidatuhu, ya'ni onasi, fa hiya Farid ishi onasi, tashtaghilu bi idarati umuri al-bayti. Faridning onasi ish uylarini idora qilish bilan, ya'ni boshqarishlik bilan mashg'uldir, ya'ni mashg'ul bo'ladi. Va huwa, ya'ni Farid lam yata'allam ba'du shay'an. Ya'ni Farid hali opasi nima 9 yoshda edi, to'g'rimi? Farid 7 yoshda bo'lsa, hali maktabga endi boshlagan bo'lsa, shuni aytayapti. Va huwa lam yata'allam ba'du shay'an, ya'ni hozirgacha u Farid, ya'ni hech narsa o'rganmadi. Lam yata'allam degan o'rganmadi, ba'du shay'an ya'ni hech narsani o'rganmadi. Xo'p, va qad azama abuhu ay yursilahu, ya'ni uni otasi nima qildi? Azama, ya'ni azma qaror qildi. Abuhu ay yursilahu, nimani? Ay yursilahu fi fasl al-kharif ila al-kuttabi. Ya'ni Farid hali maktabga ham boshlamagan ekan, qarang. Uchun dadasi nima qilibdi? Uni azma qaror qilibdiki, uni fi fasl al-kharif, ya'ni kuz faslida maktabga yuborishni azma qaror qildi. Nima uchun? Liyata'allama al-qira'ata wal kitaba, ya'ni qiroat o'qishlik va kitobat, ya'ni yozishlikni o'rganishligi uchun. Shunday. Endi bizda hozir nima qoldi? Mana bu so'zlarni tarjima qilish qoldi. Xo'p.
Quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling. Xo'p bo'ladi. Men onamni juda yaxshi ko'raman. Ana uhibbu ummi jiddan. Ya'ni ana uhibbu ummi jiddan. Yoki men onamni juda yaxshi ko'raman deyish ham yaxshi, lekin men onamni ko'p yaxshi ko'raman desa ana uhibbu ummi kaseeran deyiladi. Lekin bu tarjima ana uhibbu ummi jiddan. U ham meni juda yaxshi ko'radi. Va hiya tuhibbuni jiddan. Va hiya tuhibbuni jiddan yani. Yoki masalan va hiya aydan tuhibbuni jiddan. Yani u ham meni juda yaxshi ko'radi. Seni 5 yildan beri ko'rganim yo'q. Ma ra'aytuka mundu 5 sanawatin. Ma ra'aytuka mundu 5 sanawatin. Bu qarangda ahamiyat bering. Ma ra'aytuka deyapman, to'g'rimi? Shu yerda misol agar ayol kishiga xitob qilsam nima deyman? Misol ma ra'aytuka desam xato bo'ladi bu yerda. Masalan ayol kishiga aytmoqchi bo'lsam, sizni masalan 5 yildan beri ko'rmadim demoqchi bo'lsam, bu holatda jumla o'zgaradi, ya'ni nima? Ma ra'aytuki mundu 5 sanawatin, ya'ni sizni 5 yildan beri ko'rmadim. Lekin o'g'il bolaga aytayotganligim uchun ma ra'aytuka mundu 5 sanawatin deyapman. Shunday, bizning do'konimiz bor. Lana makhzanun yoki lana makhzanun. Shu to'g'ri. Men kecha unda kun bo'yi o'tirdim. Ana makistu fihi طول اليوم بالأمس يعني أنا مكثت فيه طول اليوم بالأمس يعني kecha kun bo'yi turdim degan ma'nosi bor. Men kuz faslida maktabga boraman. Ana azhabu ila al-kuttabi fi fasl al-kharif. Ana azhabu ila al-kuttabi fi fasl al-kharif. Yani bu degani men nima kuz faslida maktabga boraman. Ya'ni biz bu jumlalarni ahamiyat berayotgan bo'lsalaring, bitta jumlani 2 xil yoki 3 xil qilib aytishga harakat qilyapmiz, lekin buni aslida juda ham ko'p aytish turlari bor. Ya'ni har xil aytsa bo'ladi. Shunday. Xo'p. U yerda o'qish va yozishni o'rganaman. Ana ata'allamu hunaka nimani o'qishni al-qira'ata wal-kitabata. Ana ata'allamu hunaka al-qira'ata wal-kitabata. U yerda hunaka yani. Mahmud 5 yoshdadir. Mahmudu umruhu 5 sanawatin. Mahmud yani shaxs 5 yoshdadir. Yani umruhu 5 sanawatin. Shunday.